دارلر دوستان من قوچ خور اکه ویلیگن قوچ خور اوتا گوزا 1 متر دن زون بوی اکه برو 5 سانتیمتر اکه برو 5 اکه بو قوچ خورمز اوزو اکه سیکوت سیکوت کلدر یعنی قرغستان دن اکه 3 یارم مینول اکه یعنی قوچ خور اکه بو قوچ خور 3 یارم مین من کلدر یعنی قوچ گل اتی دوستان من اگه ولی اپتیم اگنم چون من یه اینجا خلاب آلدم اکه نرخن اکه که اونو 1200 دن اوزو سیکوت سیکوت چکرتر یعنی قرغستان دن اکه من اکه سوال حقیقت وحیمه که اکه لسوال qanaqa ko'rinyapti qanaqa bo'ldi lekin qo'chqordagi juplenda qo'chqor juplenda bu qarang bu qaranglar akalar qo'chqorda oldida soliq yo'q bo'lib qolyapti lekin haqiqatda o'ti olibdi ekan ko'zda emas qo'yib yuboringlar soliqni do'stlar mana endi videomizni so'ngida narxi arzon ser xaridor kambag'alni boy qiladigan cho'ntagini to'ldiradigan qo'chqorlarga beramiz navbat assalomu alaykum assalomu alaykum qadrli do'stlar qadrli obunachilar arashan ishqibozlari hisor ishqibozlari bo'g'oz ishqibozlari bo'g'ozni ham zo'rini boqaman deydigan do'stlarimizga hozirda biz farg'ona viloyati toshloq tumani devo tekstil oldiga yetib kelganmiz 2023 yilda arzonchi nomini olgan optim olib kelib optim tarqatgan ukamiz shoh optimchini qo'ralarida assalomu alaykum donishsonmi charchamas choh optim chiqadi nala kesdi tizdan tushib ketdi deydiku xudo xohlasa akalar nechi partiya keluvdi 3 partiya bor farhod aka 3 partiya aka berilgan soliqlarga 1 metrlik soliqlar kelgan farhod aka ko'rsatib 1 metrlik 1 metrlik soliqlar aka qo'chqorda ham aka vistikada birinchi o'rinda olgan qo'chqor ham kelgan aka mana jonovor mashalloh keyingi partiya bilan chiqaramiz aka 3 partiya 3 partiya birinchi partiyasiga puli yengillar puli yengillar aka ikkinchi partiyasiga xudo xohlasa qo'ydi 50 variant 50 variantlar 3-chi variantga qo'chqorlarimiz bor aka qo'chqorlar gap yo'q videoda oxirigacha kuzatadigan bo'lsalaringiz shoh optimchi aka chiqarayotgan narxlarimdan yana narxlarni xudo xohlasa o'tib o'tib olaman olgan odamlar duo qilib qo'yishsa bo'ldi nimaga duo qilishadi shohjahon nimaga sizni duo qilishadi duo qiladigan nima qilalar desam aka bo'g'oz soliqlarda olib kelayotgan bo'lsam ham aka bo'g'ozni berayotgan bo'lsa ham bunaqangi qo'chqorni olib qo'shib qo'yyapman mana mana shu qo'chqorni bolasini tug'ib beradigan bo'lsa rahmatini keyin manga aytishaveradi deb bunaqangi qo'chqorni ham olib kelib qo'shib qo'yyapti ekan mana shu qo'chqorimiz mana shu soliqlarni ichida yuribdi ekan shohjahon birga yuribdi aka to'g'risi aka ichida birga yurmagan olib kelib aka 12-15 aka o'zim qo'shib beryapman aka ha ichida yuribdi qo'shyapsizda aka bo'g'oz bo'lmagani mana shundan qochyapti aka men qo'yladim aka fermada turuvdi aka hali hozir o'tgan yo'q aka 15 kun 20 kun bo'ldi o'tganiga aka mana shu qo'chqorni olib qo'shib berganman aka olib keldik o'tgan safar video topdik qo'ylarimizni bo'shatib yuribdi aka qo'ylar olib keldik fermadan aka gap yo'q u o'zi qirg'izistondan kelgan a qirg'izistondan kelgan aka qirg'izistondan kelgan qirg'izistonni qayerdan kelgan bishkekda qo'ylar aka bular qirg'izistonni bishkekidan kelgan tamojning yopilishidan oldin tushgan qo'ylar akalar lekin tushunmovchilik bo'lyapti qirg'izistonni qo'ylari desa qirg'izistondan qo'y o'tgani yo'qu deb bu qo'ylarimiz yopilishidan oldin kelgan o'tgan bak o'zbekistonga yebishlasinadim aka mana o'tgandan keyin do'stlar mana shu qo'chqor ham ichida xudo xohlasa yurgan bu qaranglar mana shu qo'chqorni xudo xohlasa mana shu qo'chqordan qochgan soliqlar bo'lsa xudo xohlasa baraka topadigan bo'ladi aka realniy mana shu qo'chqordan qochgan aka qo'ylar nechi tish bu to'rt tishga o'tdi aka bu jonivor uch yasharda mana aka to'rt tish marjon u bo'ylari ham mana aka bitta metrlab ko'rib qo'yaylikda berib qo'yaylik metrlab do'stlar qaranglar yerga qo'yyapmiz mana qaranglar katta mana 95 salkam 1 metr akalar 95 plyus ko'ryapsizlar uzunligi 1 metr ko'zda emasmi bitta yurib qo'yvoring dollarga gapirmaymiz aka bu qaranglar mana katta jonivor mana mana shu qo'chqor xudo xohlasa mana mana shu qochmaganlarni irg'ib qochiryapti akalar bo'g'ozli garantiya bermayman aka bir qator qo'chqor qo'shib olishaveradi aka lekin ichida shu qo'chqor yuribdi lekin aka ha o'sha qo'chqor yuribdi bo'g'ozga garantiya bermaysiz soliqlarimiz yoshi qanaqa bular aka ikkinchi uchinchi qoringa bo'g'oz qo'ylar aka ko'pi kelgan ikkinchi qoringa bo'g'oz aka ko'pi ikkinchi qoringa bo'g'oz ikkinchi qoringa sizlarni otib ko'rsatib beraylik bo'ldi aka ishlarni ochib ko'rsatib beraylik lekin soliqlarimiz ham bir suvayli yo'g'on narsa aka bunaqa bilasiz hadeb ham kelavermaydi aka qani birinchi sifatlarini qarang aka jonivor yerda ko'rib qo'yaylikda ushlab turing bunga qo'yyapmiz 95ga yaqin do'stlar 90 hisoblab olaveringlar ketdi bu tomoni ham akalar 85 90ga 85 marjon to'rt tish hammasi yo'q qo'ylar aka ikkinchi qoringa bo'g'oz soliqlar aka ikkinchi qoringa bo'g'oz
yo'qmi so'rovlar qarang. Asosiysi narxini arzon qilib berasizmi? Aka, o'zlar 5.5 million 6 million emas aka. Dollarga ham emas, so'mga yetilinglar qo'ydi aka. Mana aka. Marjon bo'ldi. Qo'toshlarni qarang aka, hoj aka. Soni nechta o'zi? Soni batta 19 taga qo'ch qolgan 20 ta. 4 yuqoriga dumbasini joylashib, do'stlar, orqa oyog'ini tekizligi bir bo'layotgan narsa. Qo'yib olingchi, bir yuruvni ko'raylikchi. Tekiz narsa ekan, joni bor. Barakasini bersin. Hammasi bir-biridan chiroyli. Endi buni chiroyli qiladigan narxi. Narxi aka, to'g'ri. Qarang. Sonini 19 ta aka. Qo'chqor bilan 20 ta. Qo'chqor bilan 20 ta. Bir yo'q, qo'lni bering. Hammasini bir joyga olsa necha pulga berasiz? 4.5 million emas aka. O'z mashinaga naq qo'yishyapti bu qo'llarda aka. Xo'sh. Aka, men sizga optimal aka 4 million 100 ming naq beraman aka. Ya, 4 million 100 ming. Oy, klientlar ham keldi, o'zi qo'ya olaman deb. Narxini arzon qilsangiz, mana mashinalar ekan, klientlar ham olib ketadi, hojaxon. Pul bering aka. Mayda situatsiya yo'q aka, u bo'lsa yo'q aka. 3 million 800 ming naq beraman aka. Hammasini bir joyga olsa 19 ta aka. Hozir mashinalarni hammasini bir joyga oladigan bo'lsa 3 million 800 mingdan aka. 3 million 800 ming so'mdan hammasi bir joyga olinsa. Hozir aka, o'z realni ayting, 4.5 million 4 300 qo'yishadi mashinaga, to'g'rimi aka? Barakasini bersin. Aka, obunachilarimiz mazza qilsin, baraka topsin. Aka, men qimmatchi bo'lasizmi aka? Bitta narsa, hamma kelganiga qarab qo'ya. Ha, shu aka. Aytadiku, hali qo'yni olayotganda cho'ponga yig'lab oladigan bo'lsa kulib sotadi dedi-ku. Xuddi shunaqasi. Hozirga biroz o'zimga bu qo'ylar yangilagan, o'shancha yangi qo'yyapman. Joni sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Mana bitta o'yganda bu qo'ylar o'zimga. Endi bitta joyi bor shu joyda. Sozaxon, 3 million 800 deyapsiz-ku. Kelgan odam endi o'yladiki, 3 million 800 dan deydi. Manini olaman, manini olaman, 3 million 800 dan berasan deydigan bo'lsa, unda to'g'ri kelmaydi. To'g'risida bitta ikkita olganga qanaqa bo'ladi? Aka, bitta ikkita olganga qo'shilib boradi masalan. Misol uchun mana mashg'ulotda aka, 4 milliondan ham bermayman, to'g'risi. Ha, bular 4 milliondan bo'lmaydi, yakka. 4 milliondan bo'lmaydi aka, yakkalikka. Lekin optim narxida ketadi aka, o'shani. Hozirxon, qo'lni bering. Tanlab olmaydi. Shuni keladi mana, deylik. Mana tayoq tashalyapti mana. Qarang. Yarimi bu tomonga o'tdi mana. Yarimi bu tomonga o'tdi, yarimi bu tomonga qoldi. Optim narxiga berasizmi? O'sha aytgan narxni 3 million 800 dan tanlab olish yo'q. Labizi aka, shunga kelib bo'lib olsa bo'ldi gap yo'q aka. Lekin hammasini bir joyga olaman desa, yana bitta narsa bor. Har xil tuzdan ko'p tilib qo'yapman, sakitda yana 100 mingdan o'tdim mana aka, 3 million 700 mingdan. Barakasi. Nima qilaman, narxlar hadi bo'la olmaydi aka, faqat shu optimda chiqaraman narxlar aka. Joni sog' bo'lsin, uka, yor bor, tuzu. 3 million 700 mingdan. 3 million 700 mingdan. Obunachi deysiz, mazax qilsin bo'ldi aka. Bir joyga olganga. Lekin kelib tanlab olaman, bir dona olaman, ikki dona olaman. Nima qilaman bo'lsa 4 milliondan to'g'ri kelmaydi. Mana mashina qilarni tanlab olsa 4 milliondan to'g'ri kelmaydi, farosat aka. Kam bo'lmaydi, joni sog' bo'lsa. Prosta aka, bitta obunachisi qo'yar aka, soni ham ko'p emas aka, 50 ta 100 ta emas aka. Soni 19 ta xolos aka. Gap yo'q. Qo'chqordan olaman desa aka, mana dollarga emas, keling olib keling. O, 1.5 2 ming dollar emas aka. Ha. 10 million qilib beraman qo'chqorda olaman. 10 million so'mga berasiz. 10 million so'mga beraman aka. Kimni bo'ynida bo'ladi dastavkasi? Dastak yasak, bu joygacha mana bo'yinda bo'ladi aka. Bitta olardim, ikkita olardim, qizlar yo'q. Bitta narsa, hozir. Shu joyiga qarang. Soliqlaringiz hammasini olyapti. Qo'chqoringiz ham qo'shib olyapti. Necha pul otib berasiz? 50 ming, 100 ming, 200 ming, 300 ming emas aka, 1 million otib beraman aka. 9 millionga berasiz. Hamma soliqingiz bir yo'q qilib olaman. Bir yo'q qilaman, 9 million ketdi mana, bor-bor. Joni sog' bo'lsin. Agar yakka o'zini olaman desa 10 million. Yakka o'zini olaman desa 9 million aka. Qizig'i yo'q aka bizga. Olgan odam baraka topsin aka. Kam bo'lmaydi. Ana bo'lmasam, shoh optimsin jahli chiqib qoldi do'stlar. Yakkalab olganga ham berolar ekanlar. Lekin optim olganga yana o'tasiz. Aka, o'tgan to'g'ri 3 million 700 mingdan kichikroq narsa qarang, to'g'rimi Farhod aka? To'g'ri. Mana aka, odam olgan odam baraka topsin, duo qilib bersin mana. Chiroyli qilib bo'ldi, gap yo'q aka. Umri uzoq bo'lsin. Kam bo'lmaydi. Bor bor. Joni sog' bo'lsin. Keyingi videoda ham chiqamiz aka. Bularni qamaymizda do'stlar, keyingi partiyalarda olib chiqib sizlarga ko'rsatamiz. Mana endi videoda boshida ko'rsatganimizdek, lovga uchib chiqaradiganlari, qo'chqorni shpagatini ochib yuboradiganlari vahimalaridan akalar. Men o'zim ham kamdan kam ko'rganman bunaqa soliqlarni. Kelsa ham o'zi bunaqalardan 3 ta 4 ta keladi, xolos. Ulgurib qolasizlar deydiganlari mana shular. Hozirga so'rovlar nomer adinglar aka. Anjonlikda akamiz yiqqan yoz qo'yiladi aka. Ha, Anjonli akamiz. Anjonli akamiz yiqqan ekan aka. Akamiz ham bo'lmadi degandan keyin o'kib tursalar kerak. Qo'chqorning aka qarang, yomon qo'shilgan. 3.5 million dollarlik qo'chqor qo'shilgan aka. Yuringlar, metr yetibdi Farhod aka. Shojahon, hozir bularni barakasi bitta bo'lganmi? Bitta bo'lgan aka. Hammasini olganim uchun men yengil olganman aka. Qo'yib olib turing, qo'yib yuboring. Ketdi mana, bunday qilib olsangiz mana akalar, qaranglar. Mana shu yerda bo'ldi mana. 1.2 uzunligi aka. Tiqilaylik, metdan tiqilaylik, 1.20. Mashalloh. Bo'yi aka, 1 metrdan uzun aka, 1.5 bo'yi aka. Bu 5 kelyapti. Qo'lingizni qo'ying mana. Tayshi bo'yicha to'g'rilab olamiz. Botirib olyapti deyishmasin mana do'stlar. 1 metr qattayu, qo'li qatta turibdi. 1.5. Kallalarni qarang hozir aka. Jonavor, mana tishlaring. To'xtang, to'xtang, eslinglardanmi? 5 linglardan qulog'ini ochib qo'ying. Qulog'ini olib turing, baqa. Yonga olib turing, yuqoriga 5. Mana.
Bu aka bolalari ham aka kamida tutqonda aka 200-300 dollarlik o'zlar tushadi aka bularda. Xudo xolasa. Xudo xolasa aka. Munqaring. Sog'lig'da aka. Munqaringlar do'stlar. Aslaki 100 kg deyapsiz aka. Dummasini razrezini har tomonlama hamda elitniklar simjunliklarni ham solishtirib. Bo'ling aka. 4 tash. 2-dan 50 aka jonavor. Men nima uni qarayman aka, ayoq polvonni. Ayoq bilan kurashib ko'radi jonavor. Munqaringlar akalar. Mana sog'lig'i aka. Mana zot. Maşallah, sağlık akeler, sağlık. Korkmaz mı? Sağlık bu ake. Koy varın çiğruğunu koruyalık için. Kötü bana. Ake bana maşinen uzak 15 bin 20 günlük bu oğaz ake. Yakın bu oğaz ake. Şahcan hani. Sağlıklar karın ake. Sağlıklardı yıkkan şu koç kordu bakka akemizge rahmet edip koyular. Bana koç korkmaz mı? Sağlık ake. Köstüymezsin. Bu karın ake. Ha o karıyla ne? Bu karıyla. Atasıge rahmet. Bana ake. Oca ondan merak edip sunu da kolası aka koyulardı. Hoptum çı, polisi verin. Mersi bana ne ya, dua kıp beyler sana da hoptu gelin ki rahmeti, canı sağ olsun. Orzan kıp elemek bu da kolası. Kayıs dur, bir bahtli, bir ahmetli abunatimizge nasıl? İçide aka, bir de ona egzersiz yiyen var aka, ben korsatı otağımız egzersizini. Uzun sağlığına kanaka vahim aka, koç kardı karayla, aldıda kiçine koy yap sağlığına. Kuzuları şöyle kuzuları. Bana aka, baş egzer, bitti egzer yapı açıdı aka. Egzersiz mi bu? Ha. Bolları ana bitta bolasi. Bu bitta bolasi. Narak soliq olgan qo'chqor ekanmi? Soliq ekan. Bittasi soliq, bittasi qo'chqor ekan mana. Bitta qo'chqorcha, bitta soliqcha bolasi ham. Ha. Bittasi onaga, bittasi otaga yotadi. Aka, ash qo'ylar naqir 10 tancha ichida ketadi aka. Egizachi ajratib berib qimmat sotadigan bola emasmi aka? Ha. Mashina ichida kelgan aka, ichida ketadi aka. Nechta sonini? Soni 11 ta aka. 10 ta bo'g'oz, bitta egizachisi bor. Allah bering. Endi asosiysi 10 ta chiqdi adashmasan. 11 ta. 11 ta. Futbol chamanda. Ha. Nech pul endi bu? Arqodagi dollarga gapirmayman aka. 1000 dollardan 800 dollardan bas aka. So'mga qo'yaman aka. Nech pulga berasiz endi mana? Hammasini bir joyga olsa aka 6 million 500 mingdan qilib beraman aka. 6 million 500 mingdan hammasini bir joyga olganga. Lekin ichida aka 1000 dollarga ham bo'lmagan soliqlar ham bor aka. Mana soliqlar bor aka. Aka aka mana mash aka bor-ku mash qo'y uzun aka adashmasam aka 1200 dollarga olib ketdi degan mash qo'y uzun aka 1200 deb degan ekanmi 1200 dollarga olib ketgan aka mash qo'y uzun aka sherigi ham bor buni mana shuncha sherigidan yo juplay oldiga ikkovini 1200 dan o'zim ish qo'shiga chaqirtirganman Qirg'izistondan aka mana aka sog'lik haqiqatda vahima ekan akalar sog'lik qanaqa ko'rinyapti qanaqa biz lekin Qo'chqordan juplendi, qo'chqor juplendi. Bungari. Bungari akalar, qo'chqorda oldida sog'liq yo'g'ib qolyapti, lekin haqiqatda o'ti olibdi ekan. Ko'rsatyapsiz. Qo'yib yuboringlar sog'liqni. Lekin Farhod aka, o'tindan hayo shu 6 yamlardan chiqaryapman aka. Bola egizachi ham ketadi ichida aka. Ha. Bu qo'ch qotib qolgan, lekin tanlab olish uchun. Sog'liqdim degan nomingiz bor uka. O'tgan yili arzonchi degan nomni olgansiz, Shohjahon, to'g'risi. Yulam oshtoqlar duo qilishsinmi? Bo'ldi, duo qilishadi aka. Bitta gapiraman aka. 100 ming, 200 ming tushmayman aka. Hammasini bir joyga olaman desa 500 mingdan o'tdim aka. 6 milliondan mana barobar aka. Qarasini bir joyga olsa 6 milliondan har qilasizmi? Bo'l, telefon qilsin, yana yo'l bor aka. Jonavar aka. Bu bor. Men qo'chqorni qarang qo'shilganda aka, jonavor. Bular qo'shilgan qo'chqor. Munqaringlar do'stlar. Mana qo'chqor aka. Veligan qo'chqor. O'ta go'zal. 1 metrdan uzun bo'yi aka, 1.5 cm aka. 1.5 Aka bu qo'chqorimiz o'zi aka sichqochlikka olib keltirgan ekan Qirg'izistondan aka. 3.5 ming dollarga kelgan qo'chqor aka bu qo'chqor. 3.5 ming. Mana qo'shilgan qo'chqorlar. Do'stlar men aka bular optim olganim uchun menga yangi yaqlab oldim aka narxini aka. Ha, quyug'i suyug'iga arzon tushyapti. O'zbekistondan aka shunaqa qo'ylar ko'paysan aka. Jonavar. Aytganingiz yosh to'rasarida. Yosh to'rasarida. Endi qo'chqorimiz Chojahon
4 ming demasdan, yo 3.5 ming demasdan siz quyuq suyuqi arzonroq tushgan bo'lsa, yengil qo'yib bering. A soralasida olaman, qo'shib beringiz, qo'lingizga beribdim, aka. 2000 dollarga beraman, aka, shu qo'chqorda. Ha, 2000 dollar soralarga qo'shib olsa. Qo'shib olsa, aka, 2000 dollarga beraman, gap yo'q, aka. O'zini olsachi? O'zini olaman, aka, 1-2 qo'shilib qoladi, aka. Yuraman qarang, aka, donorinchi qo'yib yuboringchi, qo'yib yuboringchi. Qo'yib yubor. Jonovarlar. Ana qo'chqor, aka. Mashalloh, katta ana. Agar o'zini olmasa 2000 ga qo'shiladi. Ha, bitta qo'shiladi, aka. Ko'p emas. Baqa yurg'uni bitta ko'rsatdingiz. Yurg'uni ko'rsatib bering, aka. Haydanglar baqa bolalar. Bu tomonga bitta yurgizing. Ketdi mana akalar. Mashalloh, havas qildim deydiganlar akalar, bittalar ko'rib qo'yamiz. 1.5 bo'yi. Voy jonov. Muqarrar. Bolalari ham aka bular kamida 3-400 dollarlik bo'l qo'zilar tushadi, aka. Soliqlardan, aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa, aka. 2000 ga berasiz, soliqlar bilan qo'shib olsa, o'zini oladigan bo'lsa, qo'shiladi. Qancha qo'shiladi, uka? Ko'p emas, aka, qo'lingizga aytdim, aka. O'zini olaman desa 200 qo'shib berishadi, aka. 200 dollar qo'shsa 2200 ga beraman. 200 beraman, aka, lekin. Dastatchasini O'zbekiston bilan qo'yib beraman. O'zbekiston bilan bu joygacha qilib beraman, aka. Xudo xolasa. Jon sog'. Uy bo'lsa bo'ldi, aka. Yetalab o'ryapti-ku, a? Aka, bitta odam zo'rg'ayib beradi bu qo'chqorni, aka. Do'sti emasin, hammaga nasib qilsin. Endi tushunmovchilik bo'lib qolishi mumkin, Shohjahon. Hali birinchisini ko'rsatdik, o'shun bilan bir xilga o'xshab qolyapti. Yo'q, mana ko'rsatib qo'yaman. Ichkariga kirib ketgan ekan ba'd. O'sha bitta ko'rsatib qo'yaylik. Do'stlar, bu tomonimizda qo'chqorlarimiz ko'p, aka, telefon olishganlarga qilib beraveramiz, videosini tashlab beramiz, aka. Yana mashalloh, to'xtang, bitta ko'ring. Qumqarilar akalar. Ana bo'lmasa. Qiziqqan ishqa bozga akalar. Qo'zdan chiqqanlari ham bor, aka, kiyashayib o'tganlari bor, aka. Bularni nechib qilib beramiz? Bularni aka 10 milliondan qilib beraman, aka. Xayri bormi 10 million? Xayri bor, telefon qilish bo'lsa hammasini xayri bor, aka, yo'lda qilib beraman, aka. Hozir bular qamab turib, qo'zlab chiqamiz endi. Qo'zqonlarimiz bor, aka. Sizlar mana endi videomizni so'ngida narxi arzon, ser xaridor, kambag'alni boy qiladigan, cho'ntagini to'ldiradigan qo'chqonlarga beramiz navbat. Do'stlar, garbanozlarga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar, ko'kni ham, arashanni ham do'stlar, qaranglar. Dummasining razrezlari, orqa oyog'ining kengliklari, jonivorlar o'ta go'zal. Bu qo'chqonlarimiz do'stlar, to'rttasini qimmatroq puldan baraka qilishgan ekan. So'rashgan ekan, bermagan ekanlar akamiz, lekin o'sha soliqlarini ham, bu qo'zilarini ham olganda hisobiga Shohjahonga arzon narx berganlar. Hammasini olganda hisobiga. O'shuning uchun narxini optimga Shohjahon ham arzon beraman deb qo'yilyapti, aka. Yishini qarang, ponnoch qopdi qo'ylar joniga bir narsa bering. Ponnoch bazi qo'yiladi, yishi sog'lom qo'ylar, aka, o'zi bu qo'ylar. Necha oylik bo'ldi? Hali bularga 7 8 oylik bo'ldi, aka. Bular hali 14 oy, 15 oylik bo'lsa, ko'rasiz, aka, 1 metrdan oshib ketadi bular. 7 oylik, 8 oylik variantlari. Ko'klar qarang, jonivorlar. Hali berib tish buzmaydi. Garmanoz qo'ygan kallalar. O'zi qo'zilarimiz 14 oy, 13 oy, 12 oyda tish buzadi. Lekin bularimiz jonivorlar o'ta chiroyli. Arxot aka, bitta klient topmay, xudo xolasa aka. Xudo xolasa. Son nechta edi? Son 8 dona, aka. 8 dona. 8 dona. Qaysi-qaysida, lekin mana bittasi bu ko'k. Ko'k. Bittasi mana bu sariq aka. Bittasi sariq, bittasi kashta. 400 dollardan bermagan akani o'zi aka. 400 dollardan sotmagan. 400 dollardan sotmagan ekan, aka. Barakasini bersin. Endi mana hammasini olib turmaganmiz, menga yengilroq qilib berdi, aka. Mana yengilroq qo'yaman. O, soliq, qo'zilar, mana katta qo'chqonlar hammasi baraka bo'lganiga. Hammasi bitta bo'lgan, aka. Yo'lda qilib beraman. Bo'ldi, necha pul berasiz, Shohjahon? Aka, 400 dollar emas, 300 dollar emas, aka. Hammasini olaman, 3 million 200 mingdan qilib beraman. 8 tani bir joyga olsak. 3 million 200 dan. 3 million 200 mingdan, aka. 200 ga nima bor? To'g'irlab qo'ysa, qoplamaydimi, qoplaydimi? Qoplaydim, ozroq foyda qilib qolamanda, aka. Ozidan foyda, aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Obunachilaringiz, aka, Farg'onadan so'rayapman, siz 3 million ketdi, aka, lekin. Lekin Farhod aka, ichidan bittasi Shohjahon. Qiziqdim. Shohjahon, seni o'tgan yildan beri kuzataman, undan oldingi yildan beri kuzataman desa, 3 million pastda bitirib berasizmi? Hammasini olsin. Hammasini olsin. Sanki ko'p emas, lekin ozgina. Sunnatiga jinni yo'li bor. Sunnatiga beraman. To'g'ri bor, aka. Bu erkak edi gapi. Lekin Farhod aka, videoni oldin aytib ber. Mana mana shu ko'kdi, mana mana shularni bering, aka, turuvini olaman sana. Turuv ajradi. Ha. 3 milliondan bermayman, Farhod aka. To'g'ri aka. 3 milliondan bermayman. Bozorda ham bermaydim, bundan qo'ydi aka. O'zingizdan ham yetadi aka, to'g'rimi aka? To'g'ri aka. Mana kichkina olaman desa, mana 3 million emas aka. Ozmoz yo'li bor aka. 3 milliondan ham o'tib berasiz. 3 milliondan o'tib berasiz. Kichkinasini olaman desa, aka, qo'lingizga yetmaydi. 100 mingdan o'tib beraman aka. 2 million 900 dan o'zingiz 4 ta chiqarib berasiz. Chiqarib beraman. Dastakalarni ham qilib beraman, aka. Umri 100 dan bo'lsa. Do'stlar, 4 ta tanlab olaman desalaringiz, qo'shiladi. Hali to'ri kattaga. Lekin mana kichkinalarni tanlayman desa deydigan bo'lsangiz 3 millionni past bitta. O'zi qo'y, ajatodan qo'ylar bas aka, o'zi bo'lar aka. Zoti normallik aka. Bitta obunachi topib beradi aka, o'zi bo'lsa aka 25 ming pul bo'ladi-da, onasini aytsang. Jonim sog' bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Endi juda ko'p obunachilarimiz Shohjahonning manzili qayerda deydiganlarga manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotex istiqomatida. Jami 1 km ichkariroq.
Levon oldu. Bitta bahola so'zdi aka. Kim bu? Levon'ga chaqirdingiz qaysiz? Mana ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqarasizlar. 24 soat javob beradi. Yo'q, telefonga so'radi aka. 1 2 dali rastada kech chiqib qolsa-da ishdan. Birdan ham kidan telefonga so'radi aka. Jonisi sog' bo'lsin aka.